Kullar sovup kuz o'z o'rnini qish fasliga bo'shatib berayotgan shu kunlarda mavsumni betalofat o'tkazishga tayyorgarlik bugungi kunning dolzarb masalalaridan biri bo'lib turibdi. Viloyat prokurori boshchiligida o'tkazilgan yig'ilishda ham aynan shu mavzu, ya'ni qish mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rish masalasi atroflicha muhokama etildi. Andijon viloyati prokurori boshchiligida o'tkazilgan yig'ilishda ayni paytda dolzarb bo'lib turgan qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish, energiya resurslarini iqtisod qilish, quyosh panellari o'rnatish, shuningdek, tabiiy gaz va elektr tokini talon-taroj qilishni oldini olish borasidagi ishlar muhokama qilindi. Yig'ilishda qish mavsumida obyektlar va ko'p qavatli uylarni barqaror ishlashga tayyorlash, iste'molchilarga ko'mir hamda energiya resurslarini samarali yetkazib berilishini ta'minlash maqsadida viloyat va tuman shahar ichki ishlar idoralarining ma'muriy binolarida hokimlar rahbarligida kuz-qish ish shtabi tashkil etilganligi yana bir bora aytib o'tildi. Mazkur shtablarga viloyat hokimligi vakillari, prokuratura xodimlari, hududiy elektr tarmoqlari, hudud gaz ta'minot, energiya savdo, ko'mir ta'minot korxonalari, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi viloyat boshqarmasi va boshqa mutasaddi tashkilot vakillaridan iborat 14 nafardan iborat mas'ullar biriktirildi. Shu kunga qadar shtabning ishonch telefoni hamda ijtimoiy tarmoqlar orqali jami 232 ta murojaatlar kelib tushib, ularning 205 tasi ijobiy hal etilishi ta'minlandi. Yig'ilish yakunida mas'ullarga iqtisod qilish borasida tasdiqlangan tadbirlar ijrosini ta'minlash, energiya resurslarini behuda sarflash va samarasiz foydalanish holatlarini oldini olish, energiya tejamkorlik, reaktiv kompensatsiya qilish qurilmalarini o'rnatish hamda qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rilishi ustidan kunlik nazoratni kuchaytirish borasida tavsiya va ko'rsatmalar berildi.